menda bo'lsa, Bering aka. O'zingiz issiq tanishligingiz uchun bo'lyapti mana narsa. Ya men kam pul beryapman mana uni. Nechi pul savdo bo'lyapti? 48. 48. Mashina? Mash qo'ydi 48 qilishyapti ekan akalar. Siz bir martalik qo'yasiz, eshit xatni yo'q qo'yasiz aka. Yo'q demadi shu bola. Ber, bu ham Bering aka 48 ga bering. Ey, sotadi. Mana shuncha odam o'zini olamas, siz olasizmi, olmaysizmi mana Ber, uni. baraka. Oxirgi gapim mana uni. Lozim Xursandmiz? Yo'q, Xudo bergan. Bering aka. Bo'ldi, 48 ga men oldim. Bo'ldi, bor, bor. Bo'ldi. Bor Xudo baraka. berganda Xudo urib qo'yman, xursandmisiz? Bir Yengil. Gap bor. Yengil bering. Baraka bo'ldi. Xursandmisiz? Xursand bo'lib ayting. Bir so'm yurmayman aka, Xudo bergan, Xudo urgan. Mana shu reaktorni chaqir. Qo'ydi nima Akalar bo'ldi? Makka 48. mushugi. 4 million 800 ming so'mga sot. Assalomu alaykum Sobirjon kanalining ashaddiy obunachilar. Akalar, bugun biz To'raqo'rg'on tumani Shohidon chorva bozorida semiz va boqma qo'chqorlar narxlari bilan tanishib chiqamiz. Xudo xolasa akalar kanalga bittadan laykni bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Qani bo'lmasam biz videolarimizni boshladik akalar. Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu? Sizdanmi aka? Xo'p, soni nechta aka? Bular sizdan ha? Soni nechta aka bu yerda? 18 ta? Nechi puldan narx aytyapsiz? 5 milliondan. 5 milliondan narx aytyapti. Bozor nechi puldan savdo qilyapti? 4 million 300dan. 4 million 300 dan bir tortarga. O'g'il kattalar ham sizdanmi? Yo'q, katta boshqa. Kattalar O, odamlik. 4 million 300 dan bir tortarga so'rashyapti ekan. Xo'p, yana olib qurbonliqqacha boqaman deyishsa, hammani shu bir tortarga olishsa, ustiga chitchadan pul qo'shib bersa, beraverasizmi aka? Nomerlar qoldiramiz. Bo'ylari где-то 80 plus bo'lsa kerak menimcha. Bo'ylari akalar 80 plus, xudo xolasa. Qo'ylar katta qo'ylar. Hop. Telefon nomerlari 94lik 307 14 48 telefon raqamlariga aloqa chiqarasizlar akalar. Va bu qo'y qayda qo'yi? Qirg'iziston yo местныйmi? Vohaniki ekan akalar, Qashqadaryo. Assalomu alaykum aka. Sizdanmi bu? Urug'bop qo'chqorlar ham bor ekan akalar, xudo xolasa. Urug'qa ham bo'laveradigan variantlardan aka. Urug'liqqa, hisori qo'chqor. Urug'qami aka, bu go'shtgami asosan? Urug'qa bular. Urug'qa nechi puldan deyapsiz? Soni nechta? 10 milliondan kam bor, 4 ta soni. Soni 4 ta, 10 milliondan kami Ikki bor. tishga o'tyapti. Qo'zidan ikki tishga o'tyapti. Tishlarini ham bir ochib ko'rsatib ko'ramizmi? Mana hammasi bir xil. Mana akalar, tishlar. Ikki tishga o'tibdi bu. O'tyapti. Bo'ylari necha chiqib qoladi aka? 90 plus. 90 plus chiqarar ekan akalar, xudo xolasa. 90 plusga bo'lsa, где-то buni o'zi go'shiga ham tirigiga ham 100 kilo bor xudo Kilo xolasa. og'ir chiqsa kerak. 100 kilo og'ir ham chiqadi deyaptilar akamiz. Xo'p. Bozor nechi puldan so'rayapti aka? Bozor 7 milliondan bermayapmiz, 7,5 dan ham qilyapti, ikkita uchtasini. 7,5 dan ham qilyapti. Ha, ikkitasi. Berilgan yo'q. Qo'y Hammasini qo'shgan. 7 dan. Hammasini 7 dan qilibsiz. Ichida bu ham bor. Yo'q, yo'q, boshqa bu. Bu boshqa ham. Hop, mana shu to'rttovini 7,5 dan ham qilishyapti ekan. Ustiga checha yurishsa beraverasiz aka. Yo'q, bor, ko'proq, ko'proq yurishadi. Bor a? Hop, nomerlar qoldiramiz, o'zlari telefon qilib kelishib olaverasizlar a. 88lik 573 573 40 nol. 40 00 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Hop. Yana bu yerda 48 ga gap beshi. savdo bo'layotgan joy edi. 48 ga olib qo'ydi bu. Aka, hamma qo'lini bunday qilib olmaylik. Ertaga men ham shu narsa menda bo'lsa, Bering aka. o'zingiz issiq tanishligingiz uchun bo'lyapti mana narsa. Ya men kam pul beryapman mana uni. Nechi pul savdo bo'lyapti? 48. 48. Mashina? Mash qo'ydi 48 qilishyapti ekan akalar. Siz bir martalik qo'yasiz, eshit xatni yo'q qo'yasiz aka. Yo'q demadi shu bola. Ber, bu ham Bering aka 48 ga bering. Ey, sotadi. Mana shuncha odam o'zini olamas, siz olasizmi, olmaysizmi mana Ber, uni. baraka. Oxirgi gapim mana uni. Lozim Xursandmisiz? Yo'q, Xudo bergan. Bering aka. Bo'ldi, 48 ga men oldim. Bo'ldi, bor, bor. Bo'ldi. Bor Xudo baraka. berganda Xudo urib qo'yman, xursandmisiz? Bir so'm Yengil. Gap bor. Yengil bering. Baraka bo'ldi. Xursandmisiz? Xursand bo'lib ayting. Bir so'm yurmayman aka, Xudo bergan, Xudo urgan. Mana shu reaktorni chaqir. Qo'ydi nima bo'lsa, mahkam ushlab ol. 4 million 800 ming so'mga sotildi. Mana akalar, Xudo xolasa. Savdo bo'lgan joydan ham ko'rsating degan akalarimiz uchun maxsus video bo'lyapti. Bozorda qo'y ko'p edi akalar. Men ertaman-da video qila olmadim. Sababi bozor tiqilinch ekan, video qilgani imkoniyat yo'q edi akalar. Xudo xolasa endi chiroyli qilib narxlarini yoritib beraveramiz. Yurishda davom etamiz, Xudo xolasa. Sizdanmi aka? Yo, olindimi? Sizdanmi? Necha puldan deyapsiz aka bular? 32 dan deyapsiz. Necha puldan qilyapti bozor? Qaysi kanal? Sobirjon kanali. Sobirjonmiz. Ha. 28 29 qilishyapti ekan. Ha, bularichi? 4,5dan deyapman mana bularni. 2 4,5, mo kichkinasichi? Bu ham 3,5 kami bor. Buni ham 3,5 kami bor. Bu ham Bo'ylari qanaqa chiqadi shu kichkinasini bo'yi? Kichkinasini bo'yi 70 chiqaveradi, 70 chiqaverar ekan. Hop, aloqaga chiqishsa, sal narxini yengillatib beraverasiz. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Telefon nomerlarini ayting. Telefon nomer 93lik 93lik 792 792 07 07 86. 0786 telefon raqamlariga akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa yana savdo bo'layotgan joylaridan olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum boy aka. Savdo bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka? Soni nechta? Ben de işte az aşağı chiqib ketdim, aka, sotildi. Bu ikkovi necha pulga ketdi aka? Real. 5 million 200 mingga ketdi. 5 million 200 mingga ketdi. O'shanda 26 dan to'g'ri keladimi? 26 dan. 26 dan to'g'ri keladi. Akalar, qo'ylar narxi oshibdi. Keyingi haftaga nisbatan ham. Hop, bularni necha puldan deyapsiz? 28 dan. 28 dan deyapsiz. Bozor necha puldan beryapti? Yo, bozorda ayting. Yo'q, endi men sizga kichinasini ham, kattasini ham shunaqa aytyapman-da. Qo'yig'isi yo'q, ha? Qo'yig'isi yo'q olamiz deyishsa ham bo'laveradi. Ha, son nechta payda sotilmagani? Nechta qolibdi o'zi? 13 ta qolibdi. 13 ta qolibdi. 28 dan o'tib berasa hammasini olishgan, ha? Telefon qilishaveradi. Bo'ylari ichida 75 plyuslari ham bor ekan, 70lari ham bor ekan akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa narxlarini chiroyli qilib beradilar. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz aka. 93lik 191 191 90 90 telefon raqamlariga akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bu kimdan aka? Egalari savdo bo'lyapti ekan. Assalomu alaykum aka. YouTube'ga chiqarib qo'yamizmi? YouTube'ga chiqarib qo'yar ekanmiz akalar. Xo'p, son 3 ta. Necha puldan deyapsiz? 4 dan kami bor. Bozor necha puldan beryapti? 33 dan beryapti, berganimiz yo'q. 33 dan bo'ylari gidayta qancha chiqadi? 80 plyus 80 80 plyusga olaverar ekansizlar aka. Hop. 80 plyusga olaverar ekansizlar. Shunda narxlarini ichidan qo'shsa, ha. Narxlarni ichidan qo'shib bersa beraverar ekansizlar, 33 ustiga ichidan yursa. Meni qo'ying, chiqarib Bo'ldi. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Telefon nomerlar qoldiramizmi? Reyting. 94lik 300 01 40 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bu sizdan-a? Juni olingan. Necha pul deyapsiz narxi? 3,5 deyapman. 3,5 deyapsiz. Assalomu alaykum tog'a. Polvon? So'msiz? Meni Masangiz yaxshi. Yo'q, o'zingizni olmayman. 3,5 deyishyapti, sal teparoq. Chiqaringchi mana. 33ga bermayapman ki. 33 ga berganingiz yo'q. Etlari yaxshi, bitta ehsonni ham o'tkazaveradi, xotirjam. Bitta ehsonni aqiqani xotirjam o'tkazaverar ekan akalar. Va bo'ylari Bir qaynasa pishar. Ha, bo'ylari где-то Bo'ylarini o'zing aralab qo'yib ol. 75 plyusga olaverasizlar akalar. Где-то. Endi balki 80 ham chiqar. 75 plyusga olaverasizlar. Hop, narxi 33 ga berganingiz yo'q, ustiga ozgina yurishsa, xudo xohlasa ish bitib ketaveradi. Telefon nomerlari ayting. Telefon nomerlari. Telefonim yo'q. Bahramboy nomeringni berib ber mana shu ukamga. 93lik 746 93 93. 93 93 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar akalar. 40 ming 9 million 800 ming. Beyda hamma yo'q ona bola ekan. Ularni ham addi shu narxlarni chiroyli qilib yoritib beraman. Hozir boquvga tayyor qo'chqorlar narxlarini sizlarga yoritib berib olay. Bundan keyingi video syomkalarimizda ona bola barra qo'zilardan chiqarishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum aka. Sizdan emasmi bu? Assalomu alaykum. Nechta ekan aka soni? Soni 4 ta. Necha puldan deyapsiz? 37 ga berasiz, ha? Shu 37 dan sal o'tib berasizmi? Yo bo'lishimi? 3,5. 3,5 ga ketaverar ekan. Bitta ehson xotirjam o'tkazaveradi. Bu ikkovini 3 milliondan qilib beraverasiz. Ammo kichkinani-chi? 26. Barrami bu yo eski qo'zimi? Eski be. Eski be jun olib qo'yilgan ekan akalar. Ko'rdim. Hop, hammani olamiz deyishsa chiroyli qilib narxlarni yana ham yengillatib beraverasiz. Hammasini olsa katta kichik 3 milliondan ketadi. 3 milliondan ketaveradi. Telefon nomerlarini aytib qo'yamiz. 88lik 131 93 93 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasiz. A Dilshod aka. Mana Dilshod arzon deyishadi. Assalomu alaykum. So'msiz, vazangiz yaxshimi? Qo'ylar har doimgidek gullardan olib kelaverar ekansizda siz. Haydancha bir ko'raylikchi jonivorlarni. Jonivorlar ko'ringlar akalar, o'ta boshqacha ekan. Qaydan keldi Dilshod aka? Qirg'izniki. Qirg'izistondan keldi akalar. Soni nechta? Buni 10 ta berdi. Beyda 10 ta. Bir pachka. Nari tomonda 12 tasi. Beyda hozir bir pachka. Shunday mashina shunday jo'natlar Dilshodbek. Deyishsa ham jo'nataverasan. Aka, jo'natib beraman, dastlabki Samarqandgacha. Dastlabki Samarqandga. 4 million 300 ming so'mdan yetkazib beraman kichigiga. 4 million 300 ming so'mdan yetkazib berasiz. Hozir shundan shag'i Qurvonliqqa boqishsa, xudo xohlasa Tayyor bo'ladi. tayyor bo'ladi. Bu berishiga bog'liq. Bermasa olib ketaveradi. Olib ketaveradi, to'g'ri. Boqishlarga bog'liq akalar, bu biz aytaveramiz 5 millionlik, 6 millionlik bo'ladi. Boqsalar ham balki undan ham oshiqliq bo'lar. Hozir ko'rdilar, ayda 7,5 milliondan bermadim deb turish to'rtta qo'chqor. Shunaqa qo'chqorlar bo'ladi, xudo xohlasa. Etlari ham o'zi normalniy holatda ekan, ha? O'sha aka. Bo'ylari qanaqa chiqadi Dilshod aka? Bo'ylar 75 plyusga olsa. 75 plyusga olishaveradi. Etni qaranglar. Uzunlig'ini qaranglar akalar qo'ylar. Bir boraman Dilshod aka. Xalqqa bir chiqarib beramiz, arzon-arzon qo'ylardan. Xudo xohlasa, Bo'ylar serob aka. qo'ylar serob aka. Xo'p, nomerlar qoldiramiz. Kattalari bor, akalari bular. Akalar, akalar nechi puldan? Ular 4,5 dan bir joyga yetkazib beraman. Batan semiz, dumbasi. 4,5 dan bir joyga yetkazib beraverasiz ular. Bo'yi 80 plyusga olaveradi. 80 plyusga olishaveradi. Xo'p, 80 dan 1 santim pastidan qo'yib qaytaman. bo'ldi. Xo'p, telefon nomerlari 94lik. 94lik 269 269 21 21. 21 21 telefon raqamlariga akalar aloqaga chiqaverasizlar. Qani biz yurishda davom etamiz. Chiroyli qilib yana arzon-arzon yerlardan chiqaramiz. Bunga dehqon domiysan desalar ham dehqonlar videoga tushishni xohlashmayapti. Assalomu alaykum aka. So'msiz? O'zingiz yaxshimi? Xo'p, soni nechta aka? 16 ta. 16 ta. Soni 16 ta. Xudo xohlasa. Xo'p, o'tgan yilgi qo'ylar-da bular, ha? Eski bet deyishadi. O'tgan yilgi qo'ylar ekan akalar. Xudo xohlasa soni 16 ta, bo'ylari gideyta 75 plyus minusga olaverasizlar. Xudo. Narxi necha puldan deyapsiz aka? 38 dan bir joyga. Bozor necha puldan qildi? Bir tortarga necha pul qildi aka? Hammasi ba'zi ikkitalar baho bo'ldi. Ha, 3,5 36 atrofida. 3,5 36 atrofida. Bir joyga bo'lsa, hamma shuni necha pulga ketaveradi? 36 dan qilib berishar ekan bir joyga bo'lsa. Qo'ylar yaxshi akalar. Xo'p, telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. 75 plyusga bo'ylarni olishaveradigan bo'ldi. 94lik. 94lik 300 97 70. 97 70 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar mana. Uzunlig'ini ko'ringlar akalar. Zo'r narsalar. Jonivor, dumbasini ko'ringlar. Dumbasi ham, razrezlari ham o'ta kelishgan aka. Telefon nomerlari qo'ydik aka. Qo'ydik, 94lik. 94lik 300 97 70. 97 70 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. U yog'i ham sizdan a? Mana akalar, yurishda davom etamiz. Qirg'iziston o'sha Edilboy qo'chqorlaridan aka. Bag'ini nech puldan deyapsizlar aka? 5 dan 4,5 gacha. 5 dan 4,5 gacha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. So'msiz? Mazangiz yaxshimi? Xo'p, 5 dan 4,5 gacha deysiz. Ismoil polvon sizdanmi bu? Xo'p, 5 dan 4,5 gacha deyapsizlar. Hemen bir tortarga 5 dan beraveramiz. Bu yerda qancha yetib bor, telefonda kelishamiz. Telefonda kelishilaveradi. Mana akalar, bellari ham uzun, chiroyli narsalar ekan. Qirg'izistonda qayerdan yetib keldi? Bishkekniki. Qirg'iziston Bishkekdan yetib kelibdi. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Bo'ylari где-то 90. Где-то 90 плюс минус olaverasizlar. Telefon nomerlarini ayting, Ismoil. 94lik. Ha? 503 26 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bu yog'i kimdan? Sizdan polvon? Ha? Son nechta? Soni 6 ta. Necha puldan narx aytyapsiz? 4 milliondan o'tib beramiz. 4 milliondan. 4 milliondan o'tib berishar ekan. Bo'ylari где-то 75 mingga olishaveradi, xudo xolasa. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Hozir nima? Hozirgi nomerga aloqaga chiqsalar, xudo xolasa. Shu akalarimizdan aka. Yurishda davom etamiz akalar. Qirg'izistonda talpa bo'layotgan joyini ko'rsatamiz. Savdo bo'layotgan joyini akalar. Assalomu alaykum. So'msiz aka, mazangiz yaxshimi? Sizdanmi bular? Ha, ular sotildi. Sotildi, necha puldan ketdi shular? 3700 dan. 3 million 700 mingdan ketdi akalar. 3 million 700 dan. Bo'ylari где-то 80 plus. Qirg'iziston bo'ylari. Xo'p, bag'ichi, bag'i nechta qoldi? Bag'i ham 10 ta. 10 ta qoldi. Bir pachka qolibdi-da. Necha puldan deyapsiz buni? Bularda 4 million 200 mingdan kami bor. 4 million 200 mingdan kami bor. Bir pachka shunday jo'natib yuboraver deysa, chiroyli qilib telefonda kelishib jo'natib yuboraverasiz. To'rtdan o'tib beraman. 4dan o'tib beraverasiz. Nomerlarni ayting. 37 dan. Nomerlarni ayting. 99lik. 99lik 109 109 77 89. 77 89 telefon raqamlariga akalar aloqaga chiqaverasizlar. Где-то bo'ylari 80 plus. 80 plusga olaverasizlar akalar, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Hormonlar. Kimdan ekan aka bular? Sizdanmi? Soni nechta? Soni 10 dona ekan akalar, bir pachka ekan bu ham. Hamma yerda bir pachkadan qolib shekilli. Videoni oxirrog'ida chiqarayotganimizga. Xo'p, necha puldan deyapsiz narxini? 3,5. Kami bora o'tib berasiz, aloqaga chiqishsa, chiroyli qilib narxlar kelishtirib, telefonda dastavkalar qayergacha bo'lyapti aka? Vodiy bo'ylab, vodiy bo'ylab dastavkalar bor ekan akalar. Telefon nomerlarini qoldiramiz, bo'ylari где-то 88 370 80 87 82 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari где-то 75 plus, ha? 75 plus ekan akalar, bo'ylari где-то. Yog' savdo bo'layotgan joylardan aka. Assalomu alaykum aka. Bormi? So'msiz? Savdo bo'layotgan joylardan aka. Kimdan ekan aka bular? Kimdan aka? Savdo bo'lyapti ekan aka. Assalomu alaykum. Son nechta ekan aka? 5 ta. Soni 5 dona. Soni 5 dona. Qirg'izistonda qayerdan keldi aka? Aka bu Aralash. Aralash. Qirg'izistondan kelgani bor ekan, ana shu ikkovini qirg'izga o'xshab turibdi. Uchta. Ha, uchtasi Qirg'iziston. Ikkitasi местный ya. Местный o'zimiz. Ikkitasi местный o'zimiznikidan aka. Xo'p, narxlarni nechi puldan aytyapsiz aka? Aka, buni kelishtirib 42 dan kam bor deyapti. 4 200 dan kami bor. Ha, aralashtirib. Hammani olaman desa, yengilroq qilib beraverasiz. Xayrini o'tib beraman to'rtdan ham. Bo'laveradimi? To'rtdan. Dastlabki Xo'p, bo'laveradi. Xo'p, bo'ylari? Bo'ylari? 80 plyusga ham olishaveradi, 75 plyusga ham olishaveradi. Maydalari ham bor ikkita. Ha, 80 plyus, 75 plyus. 75 bilan 80 o'rtasida olishaveradi, xudo xohlasa. 80 dan balanti ham bor akalar. 80 dan balanti bor. U 90ligi ham bor aka. Endi bu 80 olishaversin, 80. Olishaversin 80. Xo'p. Nomerlar qoldirib qo'yamiz. Nomerlar 33lik. 33lik 123 123 0363. 0363 telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bozorda oxiri xirmon. Bozorda oxiri, atay biz ham bozorda oxirida chiqmasa, qo'y вообще ko'p yurishni iloji bo'lmayapti aka. Bo'lmayapti. Sizni qaysi kanal? Sobirjon kanal. Sobirjon o'z kanalidan telefon qilsam, uni 4 milliondan xayrini qilib beraman. 4 milliondan chiroyli Dastlabkasini qilib beraman. xayrini qilib berasiz. Dastlabkasi qayergacha? Yana bor aka qo'ylarda. Dastlabkasi Samarqandgacha. Dastlabkasi Samarqandgacha ekan akalar. Xudo xohlasa Samarqandgacha. Qolgan yerga. Kelishilaveradi. Yana bor aka, uyda bor. Ha, odam yuzi issiq kelib, Bo'l, telefonlashaversin. Bo'l, telefon qilishaveradi aka. Shoshilaverasizlar akalar. Narxlar omon oshib qolibdi. Har haftasiga oshyapti. Bu narxlar bilmayman. Narxlar oshgan bo'lsa kommentariyada yozib o'tib ketishlarini so'rab qolamiz. Bu yog'ida уже qolmadi boqma qo'chqorlar. Videolarimiz shu yerda yakunlanyapti. Kanal rivoji uchun bittadan laykni bosib, obuna bo'lishni unutmanglar.